Yaqinda Sabrina Jabborova menga murojaat bilan chiqdilar va hayotlarida juda ham katta baxtsizlik bo'lgan va bu katta adolatsizlik tizimdagi yana o'sha loqaydliklar, odamlarning mas'uliyatsizligini qurboni bo'lganlari. Voqea ijtimoiy tarmoqlarda hozir tarqalyapti va bir chekkadan gapirib bersam. 2024-yil 7-noyabrda qo'shiqchi Ozoda Nursaidovani klipi suratga olinayotgan paytda rejissyor Shuhrat Mavlonovni bergan instruksiyasi ostida hali voyaga yetmagan aktrisa Sevinch Ma'rufova Gelik avtomobilida ehtiyotsizlik natijasida Sabrinani bosib ketadi. Tos suyagi sinishi, 3,5 litr yo'qotilgan qon, 9 soatli operatsiya, bir o'limdan qolish va kelajakda farzandli bo'la olmaslik katta riski bor. Sabrinani so'zlariga qaraganda, undan keyin 2 oy davomida 5 million so'mdan moddiy yordam berib turilgan. Keyin esa uni ham bermaslikni yo'llari axtarilib, har xil bahonalar qilishni boshlashgan. Keyinchalik ham Sabrinani onasi yana moddiy yordam so'ralganda yo'q deb отказ qilingan. Man hech kimni ayblash niyatim yo'q. O'sha aktrisa qizni Sevinch ham taniyman. U ham atidan qilmagan. Rejissyor ham, hech kim atidan qilmagan. Hech kim. Lekin mana endi tos suyagini noto'g'ri operatsiya qilib qo'yishgan. Unga qaytadan operatsiyaga balo pul kerak. Butun umr hozir invalid bo'lyapti shu qiz. Yura olmaydi, bola ko'ra olmaydi. Shu ishni haligacha yopdi yopdi qilishmoqchi. Man hech kimni ayblamoqchi emasman. Hamma dalillar qo'limda yo'q. Hozircha bu Sabrinani aytayotgan so'zlari, dalillarni hali bilmaymiz. Lekin Ozoda Nursaidova ham, o'sha aktrisamiz ham urib ketgan bilmasdan, rejissyorimiz, qolganlar hamma chiqish kerak, gapirish kerak. Nima bo'ldi? Qanaqa bo'ldi? Aybdormisizlar, kechirim so'ranglar. Sud ishiga oshirilishi albatta kerak. Bu narsani endi butun O'zbekiston kuzatish kerak. Qanaqa hal bo'ladi? Qanday hozir adolat tiklanadi? Kim qanday jazo oladi yoki shunchaki kechiriladi? Balki ba'zi hodisa bo'lishi mumkin. Buni hammasi bir necha yil avval Alek Boldwin bilan bo'lgan hodisani esga tushirdi. Hammasi shaffof bo'lgan o'shanda. Bilmasdan otib qo'ygan, otib o'ldirib qo'ygan aktrisani Alek Boldwin. Chunki haqiqiy o'q berib qo'yishgan qo'liga. Bo'ldi, sud bo'ldi. Aktyor oqlandi, atidan qilmagan. Topishdi, bu hammasi чётко. Hech kim bosti bosti qilmasin, bo'ldi demoqchiman. Bu voqealarning hammasi qanchalik rost, qanchalik yolg'on bilmaymiz, lekin narigi taraf jim turaversa, biz bu versiyaga ishonishga majbur bo'lamiz. O'shaning uchun ham narigi tomondan aniq munosabat va aniq rasmiy bayonotlar kutamiz va ish albatta sudga oshirilishi kerak. Rahmat. Assalomu alaykum hammaga. Ya, man shu internetda hozir tarqayotgan insident bo'yicha video qilyapman. O'sha bo'yicha fikrimni aytmoqchiman. Bu o'sha mani klipimda съёмка da bo'lgan hodisa, haqiqatdan bo'lgan bu hodisa. O'sha bo'yicha hozir tarqayotgan ma'lumotlarga to'xtalmoqchiman, chunki yolg'on ma'lumot tarqayapti. Va shu narsani muhokama qilayotgan, bilib bilmasdan muhokama qilayotgan xalqimizga man o'zimni fikrimni va bu hodisaga munosabatimni aytmoqchiman. San'atkor, masalan, bir narsani aytib o'tishim kerak, bu protsess qanaqa bo'linadi? Klip съёмка protsessi, xonanda, заказчик yig'iladi, съёмочный группа, har bitta odamni o'zini vazifasi bor, съёмка qilinadi, san'atkorga beriladi. Bu yoqda kelayotgan har bir ishtirokchi, ya'ni deylik, aktrisa bo'lsin, массовка bo'lsin yoki texnik gruppa bo'lsin, u har biri frilanser. U uchun, buni xavfsizligi uchun man javob bermayman. Man endi hozir ommaviy axborotlarda qilinayotgan pretenziyalar va noto'g'ri muhokamalar bo'yicha gapiryapmanda. Misol uchun, man ham o'sha kuni bo'lmaganman, man ham telefon orqali eshitdim shu narsani, ya'ni o'sha yerdagi aktrisa массовка dagi qizni urib ketibdi. Biz hayron bo'ldikki, ssenariy bo'yicha, texnik ssenariy bo'yicha, manimcha, hech kim moshina haydash kerak emas. Biz hayron bo'ldik, qanaqasiga moshina haydaydi? Ommaviy axborot vositalarida noto'g'ri informatsiya ketyapti bu insident bo'yicha. Ya'ni yordam qilinmagan, скорый chaqirilmagan, qon yo'qotilgan, 02 qilinmagan va hokazo va hokazo. Aytmoqchi bo'lganim, Sabrinaga birinchi yordam ko'rsatilgan, operatsiyasi bormi, qon quyish bormi, hamma narsasi bo'yicha yordam ko'rsatilgan va shu kungacha yordam ko'rsatilib kelinyapti shaxsan man tarafdan, va съемочный группа ham qarab o'tirgani yo'q. O'sha man ko'zim tushib qoldi, bittasi aytyaptiki, 02 qilinmagan deyapti. Qanaqasiga 02 qilinmaydi? 02ga qo'ng'iroq qilinganni vaqti borku. Yoki 03 chaqirilmagan deyapti. 03 chaqirilganda vaqti фиксироваться qilinadi. Nimaga o'rganmayapsizlar? Sizlarga adolat kerak bo'lsa, hammasi qonun doirasida bo'lgan, ya'ni qilingan birinchi yordam hammasi ko'rsatilgan. Mayli, minnat bo'lmasin, mani administratorim bir oy deyarli Sabrinani uyida yashadi, bir oy yashadi. O'sha hamma больницадagi hamma yordami ko'rsatildi. Nafaqat man, o'sha hamma съемочный gruppa tarafdan hamma qo'lidan kelgancha yordamini qildi. Loqayd chetdan tomosha qilib turgani bo'lmadi, hamma yordam qildi. Lekin nimaga bunaqa ma'lumot tarqalyapti? Shu jurnalistik etikaga to'g'ri keladimi shu narsa? Nufuzli, obro'li saytlar ham tarqatyapti shuni. Operatsiyasi bo'yicha yana bir narsani eshitib qoldim, ya'ni operatsiya noto'g'ri qilingan deyishyapti va bitta oyog'i kalta bo'lib qolgan deyapti. Bu narsani ham man shaxsan o'zim ommaviy axborotdan eshityapman, mana shu voqeani. Yaqin-yaqinda ham, masalan, yanvar oyida Sabrina o'sha yurib, sekin oyoqqa turib, syomkalarga borib yurganini eshitib, biz xursand bo'ldik, chunki yangi yilda ham borib tabriklab kelishdi, hol ahvol so'rab kelishdi. Biz xursand bo'ldikki, ha, Sabrina oyoqqa turibdi deb. Chunki mana mart oyida ham o'sha Sabrinaga berilayotgan haligi yordamni berib kelishdi, unaqa gap yo'q edi. Mana kecha yashin tezligida unaqa ma'lumot tarqayapti. Hozir endi bu yerda tarqayotgan ma'lumotlar shunaqa darajada absurdki, xuddiki biz bu narsaga chapga qarab o'tirgandek yoki bu narsadan qochgandek. Man shaxsan qo'limdan kelgancha bir muhtoj odamga qo'limdan kelgancha yordam qilganman, masalan, imkonim doirasida. Bundan keyin ham yordam qilaman. Man qanaqa qilib bu voqeani indamay qochib ketaman yoki bu narsaga shundoq qarab tura olaman? Bu yerda hozir aytilmayotgan boshqa bir vajlar bor, boshqa bir tafsilotlar bor, boshqa kuchlar bor aralashib qolayotgan, aynan bu narsani purkayotgan, purkagan, bizga nisbatan boshqacha yetib kelgan boshqa bir holatlar bor. Mayli, u narsani keyin bir yana chiqish qilganimda aytarman yoki bu narsani tergovga ma'lum qilarman. Lekin bor haqiqat shu: hech kim chapay chalib o'tirgani yo'q, bu tergov hali tugagani yo'q, bu narsa protsess tugagani yo'q hali. Aytmoqchiman, bu tuhmatlarga javobimki, Sabrinaga barcha необходимый yordam qilindi, съемочный gruppa tarafdan ham, man tarafdan ham, o'sha oyoqqa turib ketishi uchun, qolaversa o'sha yashash sharoitini yaxshilash bo'yicha ham yordam qilindi. Va o'sha vrachchi 3 oydan 5 oygacha reabilitatsiya bo'lishi mumkin deganini eshitganimdan keyin man aytdimki, mayli, Sabrina uyda boquvchi, biza o'sha 5 oy davomida buni yashash tarziga yordam beraylik, ya'ni kunlik pulini, kvartira pulini to'laylik, keyin yana sog'ayishiga qarab yana chorasini ko'ramiz dedik. Keyin oqibatda 4 oy to'landi, mana beshinchi oy to'lanishi kerak. Hammasi bo'yicha отчетлari bor o'sha qilgan odamlarni. Xullas, nima savolinglar bo'lsa, bizga berishinglar mumkin. O'ylaymanki, bu mavzu shundoq qolmaydi. Shu insident bo'yicha kimda savollari bo'lsa, bemalol bizga chiqishlari mumkin, bizdan so'rashlari mumkin agar qiziq bo'lsa, yoki voqea joyiga borib surishtiruv qilishlari mumkin. Va albatta Sabrinani sog'ayishi uchun qo'limizdan kelgancha yordamimizni ayamaganmiz, bundan keyin ham ayamaymiz. Jurnalistlarimizga ozgina obyektiv bo'lishlarini so'rab qolar edim va hamma narsani jurnalistik etika va qonun doirasida hal qilishlarini xohlardim. Rahmat. Albatta, man Sabrinani oila a'zolariga hamdardlik bildiraman va o'ylaymanki, hamma narsa qonun doirasida o'rganiladi va kim aybdor bo'lsa, qonun doirasida jazosini oladi. Albatta, man judayam afsusdaman bo'lgan narsadan, yaxshi ish bo'lmadi. Baxtsiz voqea bo'lishidan qat'iy nazar, hech bir onaga ko'rsatilmasin farzandni bu ahvolda ko'rishi. Loqayd bo'lmagan har bir hamyurtimizga kattakon rahmat aytaman. O'ylaymanki, bu narsaga adolat tarafdan yondashiladi, har bir odam noto'g'ri ishi uchun jazosini oladi.